Variant Barter Bank. Variant Nahpul Bank hamı o kelishi. Yaxshi aka, 3000 puli borga variantga. Kelisha olasizmi? Oyma beraman. Beraman. Xo'p, 1000 dollar puli bo'lsa ham beraman. Variantga? Variantga. Qarzdorlar, mana qaranglar, 1000 puli bo'lsa ham bank emas, variantga berar. 1 yilga 4 beraveraman. Oyma beraman? Oyma. Oyma berishga telefon nomer. 1 oy davomida 7 kilogramdan 10 kilogram yoki 2 oy davomida 15-16 kilogramcha vez olmoqchi bo'lsangiz va ozg'inlikdan qiynalib ketgan bo'lsangiz, Sof Sado internet markazini sizlarga Indoneziya davlati ishlab chiqargan mana bunaqa jenshi mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bu mahsulotlarimiz zararsiz va uy sharoitida vez olishingizga yordam beradi. Agar bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, videoning ostidagi nomerlarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya 3-chi yo'ldan chiqishda Sankt Peterburgda Senoy plosht, ulitsa Sadovoy 32. Do'konlarimizga kelib olishingiz yoki Rossiyaning boshqa shaharlariga kirish pochta Rossiya orqali olishingiz mumkin. 4 kun 5 kun ichida yetkazib beramiz. Akalar, endi avtomat soru korobka so'raganlar ko'p. Mana ko'ringlarchi, 2018-yil 80 ming yurgan 4-chi pozitsiyasida Ramon yana. Mana holatlar. Xo'p, avtomobilimizda 4 ta avio diski, 4 ta charm qo'y yumshoq, yangi balon qo'yilgan. Voy oy, yashasin. Mana akalar, lekin Sparkda avtomati hamchi normalni yurar ekan bor-ku, yaqinda bitta o'zimizni elektr akamizga olganmiz. 6 litr benzin rasod qilyapti ya. Mana, torpedasining sostenasi, TVD video registrator, avtomat korobka, zavodskiy rul, polik, sidina, rul, polni ligirovka bo'ladi va mana apshkalarimiz, sostenalar. Akalar, albatta endi bular Toshkent motor bo'ladi. Katta motorda chiqqan va orqada 222 banan fara qo'yilgan va yonidan Oy! Mana akalar. Temir metani. Gap yo'q. Xo'p, voy aka, buni kraskasini tozaladingiz. Xo'p, 2018-yil, 80 ming yurgan. Narxchi? Narxi 9 ming kam bor. 9 ming dollar kam bor. Faqat naqdmi yo variant Barter Bank? Variant Nahpul Bank hamı o kelishi. Yaxshi aka, 3000 puli borga variantga. Kelisha olasizmi? Oyma beraman? Beraman. Xo'p, 1000 dollar puli bo'lsa ham beraman. Variantga? Variantga. Qarzdorlar, mana qaranglar, 1000 puli bo'lsa ham bank emas, variantga berar. 1 yilga 4 beraveraman. Oyma beraman? Oyma. Oyma berishga telefon nomer. 93-410-91-92. Raqamlarga aloqaga chiqinglar va omadli xariddan deb ham aytish islaydan chiqmasin. Akalar, menimcha normalni bo'ldi menimchachi. Spark ishqozlariga davom etaveramiz. Andijon mashina bozoridan 2020-yil. Qo'ng'oring. Turishi shunday. To'rda, to'r kopiya turibdi-yu bor-ku. Lekin salonni to'g'risi ko'rmadim. Balki mexanikadir. Xo'p, 2020-yilga. Mana avtomobilni motorlarini sostenasini ko'ring. Xo'sh, ABS, konditsioner, gaz, gidravlika rul, Toshkent katta motor. Xo'p. Va avtomobilimizda 4 ta zavodskiy diskka i balon bilan. Yaxshi yo'q, oldida yana tembuli ko'k oyna va spiralni qizidigan variantidan. Xo'p, aka, oldi tonirovkaga ruxsatlari ham bormi? Bor, bor. Tonirovkaga ruxsatlar bor. Mana. Ko'rishlaring mumkin, Mercedes filtri qo'yilgan. Qancha yurgan bu? Aha, a bu значит 2-chi pozitsiya Optima Plus. Aka, abagrev sidinalari ham bor. I bakovlar polni knopkada boshqariladi. Qancha yurgan bu? 108 ming. 108 ming. Kraskasichi? Top toza. Raskalari toza, 108 ming yurgan, 2020-yil. Mana, 2-chi pozitsiya Optima Plus bo'lyapti, abagrev sidinalari bilan. Xo'sh, va orqada temir metan. Undan tashqari zapaska diskka damkratlari bilan. Xo'sh. Endi buni narxi qiziq, akalar. Tonirovkaga ruxsatni bor deyapti. Mana holatini ko'ring buni. Mexanika minaman deganlarga jo'natib qo'yasizlar, xudo xolasa. Xo'p. Sidinalarni, chexollarni holati. Poli bo'lmagan, rezinka tashlangan. I qana bagrib kinopga deganlarga jo'natib qo'yasizlar mana imni. Aka, narxichi? 8700 ozgina ekan. 8700 dollar ozgina ekan bor. Faqat shtirmi yo variant Barter Bank. Kelisha olamiz aka. Xo'p, telefon nomer 97980100. Aka, bozoringiz bersin. Shu bir raqamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar mana. Gap yo'q. Endi ham sostenasi ham menimcha yaxshi gazlari bilan tayyor holatda. So'raganlarga jo'natib bitirlaysizlar. Andijon mashina bozoridan Spark so'ragan akalarimiz bor. Xudolasi o'shalar uchun maxsus desak bo'laveradi. 2013-yil, mana kraskalari toza Sparkda, i yili ham yaxshi holatda. Menimcha kraskasi ham, sostenasi ham yaxshi. Xo'p. Va avtomobilni motorlarini ko'rishlaring mumkin holatini. Endi bular birinchi pozitsiyasi ham akalar, rul gidravlika chiqqan, o'zi ham birinchi pozitsiya ekan. Undan tashqari gazlari bor, katta motor, Toshkent motor va yangi akkumulyatorlar bilan. Hop.
Ana holatlar avtomobilda. Hammas, ha? Bu mashinani probegini ham 80 ko'rmayman deyapti. Yumshoq balon sastanasi o'rta holatda. Xo'p, va veteranlargacha qo'yilgan. Shunga emas. Ay salonni ham bitta ko'rib qo'yaman buni. Xo'p, poli bo'lgan, rezinka bor, sidinalar zavodskiy holatda va mana torpedalarning sastanasi. Aki yurganini 80? 81 ming dedingiz-a? Gapi yo'q. 81 ming yurgan. Orqada 222 banan fara. Xo'p, tevada akalar spoiler qoshlari bor va bekig'aga bo'pti. Bo'ldi aka, ko'rmay qo'yaramiz. Gazi bor, toza. Gazlari bor, kraskalari ham toza. Endi aka, buni narxi qiziq, to'g'risi 2013 yil ekan. Yili yaxshi, rosa ma'qul kelib turibdi. Narxini 6,5 ming kami bor. 6500 dollar kam bor. Faqat naqd pulmi yo variant, barter, bank? Bank bo'lsa o'zi uchun qo'laveradi, barterga ham kelishsa bo'ladi. Kelishaveramiz. Devo bo'lsa bo'ldimi yo? Devo bo'lsa bo'ldi. Matizi bor degandek. Bo'laveradi. Xo'p. Aka, bugun sotmaganingiz bordir? Bugun gapni ochig'i 6000 gacha berishdi. Naqdmi yoki narsasi bor? Naqd narsaligini bilmadim, 6000 gacha berishdi. Xo'p, telefon nomeringiz. 94lik. Aha. 832 68 68. Dokumentni tarixda bitadi aka. Gapi aka, bozoringizni bersin. Qandolar aloqani chiqinglar. 2013 ko'rasizmi? Oldi lab o'ylar ham 2013 yil turibdi bor, polni. Mana akalar, so'raganlar jo'natib qo'yasizlar. Akalar, sizlarni men taksi qilib yuboraman deganlarga, ranglar ham akalar o'ta ma'qul bo'ladi. 2011 yil, mana ko'ringlarchi, tayyor sariq svetda. Endi men sariq svetda deganim, buni narxi ham arzonroq bo'ladi-da. Motorni ovozini eshiting buni. Mana, Koreys motor, xo'p, undan tashqari konditsioner, gaz, rullari gidravlika va mana holatlar. Aka, motorni xudosi yurishi yaxshi. Rasxod, pasxod yo'q, ha? Bu ko'chadigan rangmi, ko'chmaydiganmi? Ko'chadigan rang. I motorlargacha qilib tayyor qilib qo'yildi mashinani. Mana 2011 so'raganlarga avtomobilda 4 ta yumshoq balon, sustenasi ham yaxshi. Xo'p, va salonlarni ham bitta ko'rib qo'yishlaringiz mumkin. Oldingi rangi stalnoy svet bo'lgan ekan. Xo'p, va mana zavodskiy magnitofon torpedasining holati. Xo'p, aka, yurgani qancha buni? 397 ming yurgan. Bo'ldi. Polik, rezinka, obshkalarning sustenalari ham yaxshi. Xo'p, va ushbu sparkimizni mana ortidan ko'rinishi. Orqalari ham Yevro variantdagi stoflardan kelib, mana shunaqasi qoralari, o'shnaqalarga chiqqan o'zi aslida. Xo'p, temir metanimiz i zapaskasi, diskasi bilan turibdi. Motorlar qilindi deyapti akamiz. Mana. Xo'p, spark ishqovozlariga akalar. Endi ha, aka, buni narxi qancha? 2011 5000 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo variant, barter, bank? Aka, banki qo'ysa-chi? Sen bo'lsa kerak. Dokument bexijolatda odam olasa. Aka, bugun sotmaganingiz bordir. Matiz olaman degan bir yo'la Spark'ni yuboraversin. Ashinga aytaman, qiymatda ham. Aslida motor qilingan. Motorni ham qilib qo'ydim deyapsiz. Xo'p, konditsioner ham ishlaydi, hamma yo'qsa kishiga tayyor. Yaxshi zavod. Gapi, konditsioner ham ishlaydi deyapti akalar. Xo'p, buni sotmaganingiz-chi? Endi olib chiqdim. Yo'q, xo'p, telefon nomeringiz. 29 229 88 21. Raqamlarga aloqaga chiqinglar. Qarzdorlar kimlardir? 5,5 ming, 6 mingga Matiz ham olyapti. Buni 5000 dollar kami bor. Motor korrupkalarigacha qilingan, hadoylari ham yaxshi ekan. Qiziqarlar aloqaga chiqinglar, minarmanni o'zidan. Chiqmaydimi? Yo'q. Akalar, 2012 270 ming yurgan. Anaqa kichkina-kichkina shafalardan kattaroq-kattaroq kirillularda petnolari bor deyapti. Asosiy, lekin oldar qadan udari yo'q dedi mashinani. Ko'ringlar mana holatini. Teng bo'lik, katta motor, Toshkent motor mana. Xo'p, endi Koreys motor bilan Toshkent motorni narxida ham, bozorda ham sotayotganingizda ham farqi bo'ladi. Chunki mana bu narsani ko'pchilik xohlaydi-da. Mana konditsioner, gaz. Yo'q-a? U qolasi, muzda yo'q, gap yo'q. Konditsionerlar ishlayapti. O, motorda ish yo'q, aka. Mana akalar, avtomobilda 4 ta charm qo'yimcha bilan sastanasi o'rta holatdan salgina, lekin kuzgacha xizmatingiz qiladi omon. Xo'p, yurgani 270 mingmi? Aka, o'tiravering, o'tiravering. Monitorlar qo'yilgan. Konditsionerlar, qani buni sovutishdi. Xo'sh, torpedalarning holati. Sidinada chexol, to'r chexol, pullik, chim, i sidina ham mas'ul, lekin rul ligirovka bo'ladi va Malibu rul ham qo'yib qo'yibdi bunga yana. Ey, yashang. Va rulni bartir qilsak bo'lar ekan.
Bana ortadan görünüşü. 2012 yıl 270 bin yürüyen. Şimdi bunaka joylarda. Şimdi demeyinde kaskası vardı yaptı. Hop. Ve orkada Pioneer kolonka. Temir metan. Hoş. Ve avtomobilimizin indi narxı. Ha? Daha olası. Bu eke maşinanın narxını kaçın soruyorsun? Kilo. Kendilerde hiç işler durup da gelip kızık kalın benim çalakoya bir çıkıp görüyorlar bana. Yakışı var yani. Hake, narkı kança? 5500 dolar kem var. Hop, 2012. Hop, fakat narkı mı ya? Variant barter bank. Sarıca karakı bir aramız. Olayman size geliştir bir aramız. Hake işte. Telefon numarası. 93 değil. Hop. 632 5557. Rakamları alakaya çıkıp yapış görün. O da olsun. Belki size geliştir bir aramız. Hakemiz yok. Eğer Spark mas mats olardim men deydigan bo'lsa, mana endi akalar mats ko'rdinglar, mashimi? 2016. Yaxshi, yili ham yaxshi ekanmi? Xo'p, 2016 yil 217 ming yurgan kraskasi bor, mana. Motorining holati. Ya'ni kraskasi bor. Xo'p. Akalar MX paytsa, ekonomichni variant. Ha, aka. Ha. Shundan tashqari avtomobilimizda 49 ta ot kuchi bor. Va temir metan elektrolarigacha ustanovka qilinibdi. 4,5 ming kami bor ha buni. Kami bor. 4 ta balonlarimiz stansiyasi o'rta holatda. Va shunga i salonni ham bitta ko'rishingiz mumkin mashinani. Mana probegi. Mexanika zavodskoy magnitofon. Salonlarni holati. Polik, rezinka, poni tashalgan mashinaga. Aka kraskasi bor deb qo'yibsiz. Nech foiz qayerida? Samadan qaytgan shilinganiga sepilgan. Ha, bu o akela o haligi bilsalaring hamma mashinani rast taksi qilasanmiz sariqqa bo'yasan deganidi-yu. O'sha paytda sariqqa bo'yalib ketgan ekan bu ham. Xo'p, endi uni narxi qancha? 4500. Aka sotmaganingiz bordimi? Yopishtirib bor. 4000 ga bermadim. Naqdga? Naq 4000 ga. Bank ham bo'ladimi? Ha, qo'yaveramiz. Garantiya bermaysiz? Yo'q, garantiya bermaymiz. Martirchi Tiko, Matnixia. Bo'laradi. Xo'p, telefon nomer. 93 li. Xo'p. 632 5557. Raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nargis kimdan? Sizdan emas, akalar. Qiziqarlar aloqaga chiqinglar. Mana yetmay qolsa ham imkoniyatini kelamiz. I sariqdan qaytganiga narxi, lekin yiliga qaraganda narxi arzon baribir. Oldi unaqa emasdi. Endi akalar, baribir Matisda ham qora svetidan so'raganlar ko'pda, to'g'risichi. Mana ko'ringlarchi, yili ham yaxshi. Oldin ko'proq 2009 ni olgandik. Mana bu 2013 yil 276 ming yurgan. Bu 89 emasmi bu? 89. Gap yo'q. Kapot tortib qo'ying, iloji bo'lsa. 89. Xo'p, va avtomobilimizni mana motoriga keladigan bo'lsak. Xo'p, rullari gidralika, 3 poshnlik. O'shundan tashqari tevada shoxlari ham bo'ladi. Diskasi bilan ham chiqqan bu. Motor hadoyi qanaqa? Zo'r motor. Motor hadoyilari yaxshi, gazlari bor. Gaz quyib minsa bo'ldi. Gazni quyib minsa bo'ldi. Ravon. Bundan tashqari avtomobilimizda 4 ta 13 jayrat yaxshi holatda balonlari, bakovida поворотный bor va mana salonining ham holati. Oldi tomon oynalar elektronli, orqa tomon mexanika. Poli bo'lgan, sidinada chexol qadalgan polni. Bu tarbidalar ham sentr zamoylari bilan. Mejiga pultlari ham bor. Xo'p. Mana orqa stoflar ham akalar, o'sha fasolli chiroyli stoflarda. Hop, va avtomobilimizda temir metan, arqan. Yo'q, yo'q, arqanlarni ham tayyorlab qo'yibsiz aka, mabodo. Endi buni kraskasi qanaqa? Berdi, shilinganga bor 30%. 30%. Old orqalari, old orqa taylarini teshitirib olaveradi. Bemalol ko'tarib ko'rsataveradi. Xo'p, narxchi. Narxi 4,5 mingdan o'tib beramiz. Ha, qolgan imkoniyatlar ham bormi? 1,5 ming puli borga variantga bank ham qo'yib beraman. Ha, ham variant, ham bank ham bo'laveradi. Qarzdorlar bank yoqmasa 1,5 ming bilan variant ham olsangiz bo'lar ekan. Yo'q, menga bank so'mda to'layman, arzonroq to'g'ri keladi desiz, bankda imkoniyati bor, i nomingizda ham bo'ladi. Bugun sotmaganingizchi? 4 ga beyman. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik 149 29 29. Raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Qarzdorlar, Matizlar chiqmay qo'ygan. Bularni narxiga talashib bo'ladigan emas, chunki o'zi Matiz o'zi kamroq-ku. Qarang. Mana holat. Qiziqqanlar jo'natib qo'yinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Mana minarmanlardan 2011 yil 3-payizda mana Sparkimiz doholasa. Ohoy.
Mana dehqondan qani deganlarga imini tashab qo'yinglarda, menimcha shunda yaxshi bo'ladi. Avtomobilimizda 4 ta yumshoq balon. Kraskasi necha foiz endi buni? 15%. 20%gacha patologiya. Suvangi butun mashinani. Mana endi sostenasini ko'ring. Mana 3-chi panelda mana shunaqa qizil i baka o'ylari mana shu knopkada boshqariladi. Undan tashqari rullar ustanovka bo'lgan, cruise controlgacha, sidinalarda chixol, avtomatik korobka richak i tarbidasini holati. Oy, mis. Center zamboy, quyma polik, rezinka. Aka qancha yurdi bu? 400 ming dedingizmi? Aka halol probeyda 400 ming yurgan. 2011 yil. Karis motor bo'lish kerak. Bu oldini ochmadim. Xo'p. Va mana Tayo Propanda. Open budget ham rasmiy yutibdi-yu. Mana. Yap yo'q. Endi buni narxi qiziq, aka. Motor hadoyda ish yo'q-a? Yo'q. Xo'p, narxchi? 5.5 kami bor, aka. 5500 dollar kami. Faqat naqdmi? Yo variant barter bank. Yo'q, bankdan pulini bersa bo'laveradi. Aka bank bo'lsa ham mana naqd pul hisobida kelishib ketaveramiz, undan olsa nomiga o'tkazib chiqarib berilaveradi. Buni sotmaganingizcha aka. 4800 ham qildi, 5000 ham qilishdi. Xo'p, telefon nomeringiz. 5 bilan 5.5 o'rtasida kelishaveramiz. Xo'p. 91 li. Aha. 290. Xo'p. 25. Xo'p. 30. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. Qarzdorlar bozorda hech kim akaniga sotmagan. Keling, ko'ring mana dehqonning o'zidan ekan. Balkim sizga sotmaganidan ham tushib berar balkim xayriga. Endi og'iz siz savdoingizga bog'liq. Yetmasa bankda imkoniyatlari bor. Qarzdorlar 2014-yil navbatdagi Spark'ni ham bitta ko'rib qo'ying bo'lmasam holatini. Yillari har xil qilib imkoniyatlar harakat qilyapmiz. O'y, o'ng chekkada odamlar salqindan qochib o'tirishibdi. Xo'p, kraskasi qanday buni? 20-30%. Dakini chetda bitadi, aka. Lekin tamomo yo'q. 2014 va avtomobilda ABS, konditsioner, gaz, yangi akkumulyator qo'yilgan, xudo xolasa. Bu sotildimi-kim bu? Xo'p, va avtomobilda 4 ta yumshoq balon, holatlari yaxshi. Hozir qo'yganlar yo'q-u, lekin yangidek turibdi. Qancha yurgan dedingiz buni? 197 ming. Halol aka, xudo xolasa. Sidinada chixol bar, mexanika, undan tashqari poli bo'lgan va rezinkalari bor. Akalar Sparki borlar, bitta narsa. Bunday qarasalar ham pastdan yetta rulni yuribga qiladigan knopkasi bor. Bemalol rulni ham yuribga qilsalar ham bo'lar bo'lardi-ki, shu tomoni ham plus. Cobalt ham mexanikasi yo'q, lekinchi. Mana ortidan ko'rinishi. Xo'p. Endi buni orqasini ham bitta ochib qo'y. Ha? Nima ular ekan? Xo'sh, temir metanimiz bor. 2014-yil. Dokumentdan xavotirsiz deyapti. Endi aka narx qiziq. Ha, aka narx qancha? 5.5 ming berishdi deymadiz, tepasiga yursa beraman. Ha, 5500 dollar berishdi, lekin siz sotmadingiz. Endi xudo xolasa undancha tushib qo'shilsa ketadi, aka. Qarzdorlar bozorda lekin hech kim akaniga sotmagan. Telefon nomeringiz 91 li. Hop, 492. Hop, 1314. Raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishaverasizlar. 2014-yil. Aka bozoringizni bersin. Kela, davom etaveramiz. 2013 mana katta motor, Toshkent motoridan so'raganlarga davom etaverasizlar yana. Kraskasi qanday o'zi buni? Kraska kirila eshi, orqa kirila. 3 ta detalda, kirila eshi va orqa kirilovda. Qolgan joyi toza. Xo'sh, undan tashqari avtomobilimizda 4 ta mana yumshoq balon, sostenalari yaxshi. Xo'p, motor yurib turibdi. Hozir ochib ko'rsataman uni ham imkon qadar. Xo'p, va mana salonlarning holati. Qancha yurdi aka bu? 132 ming yurdi yangi motor. Akalar, 332 ming yurgan mashinaga yangi motor qilib qo'yilibdi. Bu tomonda bar, undan tashqari Malibu richak va torpedalarning sostenalari. Xo'p, 2013 poli bo'lmagan, 3D tashlangan. Xo'sh, va avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Pastlarda difuzor ulyubkalariga nikkellar qo'yilibdi va mana ortidan ko'rinishi. Yap yo'q. 2013 orqasini bitta ochib ko'rsatib beray, qiziqqanlarga. U nechtali bu? 75. 75 talik temir metan. Xo'sh, motorda yangi qilib qo'ydim deyapti. 3 ta detalda kraskasi bor bo'lyapti. Korobkalari yaxshimi aka? Korobkalari zo'r. Xo'p, va mana motorni holati. Konditsioner bor, gaz va yangi akkumulyatorlar bilan. Aka narxi qancha buni? 58 kam bor. 5800 dollar kam bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqdda beramiz. Imkon qadar naqd pulga aka. Beramiz. Aka endi bugun sotmaganingizni
Bilsek bo'lami yo bo'lmaydi? 455 ga beraman. Ha, 5500 tirga berman desa. Xo'p, telefon nomeringiz. 90li. Aha. 268. Hop. 90 90. Raqamlariga aloqaga chiqinglar va qolganini o'zidan olasizlar. Endi to'g'ri, u savdogarlar savdo qilishdi, lekin balkim sizga sotmaganiga beradi. Endi aqsiz savdoingizga bog'liq, lekin so'raginglar, jo'natib qo'yasizlar.